Hazır muhterem Abdulazim Damla bir gapni aytib berdilar. Bir qo'shinlari shaharda kecha bu kishidan bir og'iz shu dini taqvimni olib ko'rib, ta'sirlanib, Alloh taolo ko'ngliga solib, bugun umrida birinchi marta roza tutdi. Agar o'sha taqvim bo'lmasa yana tutmas edi. Ya'ni taqvim degan namoz vaqtini ko'rsatadigan, iftorlik vaqtini bildiradigan jadvalni ko'rib ma'rifat hosil bo'pti. Ma'rifat qalbiga uribdi. Qalbi uni undab umri bo'yi saharlikka turmagan odam saharlikka turib roza tutibdi. Ana ma'rifatni kuchi qanday? Alloh shunaqa qilib qo'ygan buni. Shuning uchun biz mu'min musulmon ummati, ilm ummati, ma'rifat ummati doim ma'rifat ilm orqasidan bo'lishimiz kerak. Chunki avval aytganimizdek, ilmsiz, ma'rifatsiz bir narsaga erishib bo'lmaydi. Namozni ham o'qib bo'lmaydi, ro'zani ham tutib bo'lmaydi, qornini ham to'yg'izib bo'lmaydi, ustini ham but qilib bo'lmaydi, mumkin emas. Ayniqsa o'sha ma'rifat ilm islomiy ma'rifat bo'lsa, islomiy ilm bo'lsa, ikki dunyoni baxtiga bo'ladi. Nafaqat bu dunyoni, oxiratni ham baxtiga, saodatiga yetaklaydi.